8-tamoyil. Kuchli nega har qandaydan kuchli. MLM biznesida, ayniqsa MW Life tizimida muvaffaqiyatning asosi insonning ichki sababi, ya'ni negasi hisoblanadi. Chunki inson avval nima uchun bu ishni qilayotganini anglab olmasa, qanday qilish usulini o'rganish ham unga kuch bermaydi. Ko'pchilik odamlar biznes boshlaganda darhol qanday ishlayman, qanday odam topaman, qanday daromad qilaman, shunga o'xshagan savollarni beradi. Lekin haqiqiy liderlar avval o'zlariga shunday savol beradilar. Nega men bu biznesni qilmoqchiman? Bu nega quyidagi sabablarda bo'lishi mumkin. Oilasiga yaxshiroq hayot yaratish, moliyaviy erkinlikka erishish, dunyo bo'ylab sayohat qilish imkoniyatlari, o'z vaqtiga ega bo'lish, boshqalarga imkoniyat ko'rsatish. Agar insonning negasi kuchli bo'lsa, u qanday qilish yo'lini albatta topadi. Chunki MW Life tizimida qanday ishlash allaqachon tayyorlab qo'yilgan. Prezentatsiya, jamoa, o'quv tizimi va liderlari bor. Shuning uchun bu qonunning asosiy g'oyasi avval inson o'z maqsadini aniqlaydi, keyin esa tizim unga yo'l ko'rsatadi. Shuning uchun ham kuchli nega har qandaydan kuchliroqdir.